Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz onajonlar, quda xolalar, bizani doimiy kuzatayotgan opa singillarimizga, kelinchaklarimizga ham. Opajonlar, ustimdagi yangi kelgan mana bu ko'ylagimizga bitta qarab qo'yinglar. Qaranglar, shifonlardan shunaqa oldilari Swarovski toshli, bu yoqlari ручная работа, zo'r ko'ylaklarimiz keldi. Ketdi, u yaqinroqdan ushbu ko'ylaklarimizni ko'rsatamiz. Opajonlar, ushbu ko'ylagimizni ranglari mana shunaqa, ko'ryapsizlar. Judayam chiroyli qilib ручная работа da ishlangan. Orqalariga nima deysizlar? Orqalari judayam chiroyli, необычный. Hozirgi eng трендовый ranglarda, razmerlari 48 dan 60 razmer opa singillarimizga ham bor. Mana bu расцветка ni qaranglar, hojonalar, kiysanglar gubernator bo'lasizlar, qolasizlar. Mana bu ranglarga nima deysizlar? Qaranglar, hammaga sevimli ranglarda. Qora, endi bilasizlar, qora o'zimizga трендовый va ustimdagi бежевый rangini ranglari. Opajonlar.